asoratli yo'tallar nafas yo'li shamollashlari bronxit nafas yo'llarida balg'amning ko'p yig'ilishi tovushning bo'g'ilishi qabziyat varaja qo'l oyoq sovib ketishi siydik yu'llardagi tuzlar bo'g'imdagi tuzlar terlamaslik va sovuq terlash pishyob yo'llari sovuqliklari achisishlari sistit kasalliklari ya'ni u kasalliklar bo'yicha ko'p bemorlarimizda bu, bu, bu holatlar kuzatilmoqda hozir sizga aytib o'tadiganimiz ajoyib retsept bo'lib buni sinovdan o'tib bo'lgan ya'ni oldindan e, sinovdan o'tgan va o'zim davolash davomida sinovdan o'tkazgan ajoyib retseptni aytib o'tamiz qari xo'roz uch yillik uch yoshli ya'ni uch yillik xo'rozni olib yaxshilab to'ydirib hovlida toliqqincha yugurtiriladi va uni ushlab tozalanib ichlari ham tozalanadi va patlari ham tozalanib ichiga ikki osh qoshiq ukrop bir choy qoshiqcha murch va yoyib sepiladi bu narsalar hozir sepiladigan murchlar yoyib sepiladi bir choy qoshiqcha tuz bir bosh chesnok besh dona shavul bargi bir choy qoshiqa zanjabil sepiladi va xo'rozning hamma giyohlar solingandan so'ng xo'rozning orqa tomoni ya'ni o'sha giyoh solingan tomoni tikiladi o'sha hamma malhamlar o'shani ichiga kiradi va suyagi titilguncha qaynatiladi ana shu şu sho'rvadan bir piyola ho'plab ho'plab kun davomida uch mahal to'rt mahalgacha bemor ichib yurilsa yuqorida sanab o'tilgan kasallikka shunday ajoyib ta'sir ko'rsatadiki har bir inson o'z tanasida buni foydasini sezadi